Bizga bitta-ikkita savollar kelgan ekan, o'shalarga javob berishga harakat qilamiz. O'zbekistonda shunaqangi odat bor. 10 yil ichida buni o'rnini bilish uchun shunchaki ular nima qilishiga to'xtalib o'tsak ham, menimcha bu savolga juda ham cho'tki javob bo'lardi. Oddiy tish pastasidagi dizayndan tortib, kun bo'yi Instagram, Telegramda ko'radigan post dizaynlaringiz, ko'chadagi tashqi dizaynlar, flyerlar, kun bo'yi qaysi joyda dizayn ko'rsangiz, aynan shulardan so'rab ko'rish kerak. Ya'ni bu soha endi rivojlanayotgan va endi o'z o'rnini topib kelayotgan kasblardan bittasi. Najot Ta'lim. Assalomu alaykum. Men ismim Quvonchbek Matchanov. Hozirda Najot Ta'lim markazida grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha dars beraman. Bizga bitta-ikkita savollar kelgan ekan, o'shalarga javob berishga harakat qilamiz. Grafik dizaynni 5-10 yil ichida O'zbekistondagi o'rni. O'zi menimcha bu ITning ichida, zamonaviy kasblarning ichida yurgan odamlar yoki qanaqadir tanishlar orqali tanigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, bu kasblarni bu savolni bermasdi ham deb o'ylayman. Chunki bizda O'zbekistonda shunaqangi odat bor. Ko'proq misol uchun o'ylanmasdan turib hattoki oliy ta'lim muassasalariga kiradigan bolalar ham topiladi. Bulardan misol uchun bali past o'quv markazlarini mo'ljallab, aynan shular uchun, ya'ni institutga kirib faqatgina diplom uchun kiradigan bolalar bor. Aynan shulardan so'rab ko'rish kerak. Ya'ni bu soha O'zbekistonda yoki umuman jahon miqyosida 5-10 yil ichida o'rni bormi, yo'qmi deb. Grafik dizaynerdan, SMM menejerdan yoki dasturchidan bu narsani so'rash ozgina xato. Sababi endi rivojlanayotgan va endi o'z o'rnini topib kelayotgan kasblardan bittasi. O'zbekistonda hozirda shunaqangi holatdagi grafik dizayner. U har bitta kompaniya hozirda misol uchun juda ham ko'p grafik dizaynerlar qidirayotgan e'lonlarga ko'zimiz tushishi mumkin. Bulardan bittasi yaqinda ko'rib qoldim. Misol uchun mana Korzinka o'z anaqasi uchun dizayner qidiryapti yoki boshqa kompaniyalar dizayner juda ham ko'p qidiradi. Va O'zbekistondagi o'rni bo'lsa, kundan kunga oshib boraveradi. 5-10 yil ichida buni o'rnini bilish uchun shunchaki ular nima qilishiga to'xtalib o'tsak ham, menimcha bu savolga juda ham cho'tki javob bo'lardi. Bular misol uchun ko'pchiligimiz bilmaydigan, lekin kun davomida minglagan marta ko'zi tushadigan ishlarni bajaradigan kasb egasidir. Ya'ni siz ertalab turdingiz, birinchi bo'lib albatta qo'lingizga ushlaydigan narsangiz bu bizning smartfonlarimiz bo'ladi. Smartfonlar interfeysi, uni misol uchun kun davomida ishlatadigan Telegram'ingiz interfeys dizaynlarini barchasini grafik dizayn yo'nalishidagi UX va web dizaynlar chizgan. Undan keyin oddiy tish pastasidagi dizayndan tortib, kun bo'yi Instagram, Telegramda ko'radigan post dizaynlaringiz, ko'chadagi tashqi dizaynlar, flyerlar, kun bo'yi qaysi joyda dizayn ko'rsangiz, ya'ni tashqi dizayn, reklama dizaynlari va misol uchun sotsiyetlardagi dizaynlar, ijtimoiy tarmoqlarda, veb sahifalar, hamma joyda ko'radigan dizaynlaringizni aynan shu kasb egalari yaratishadi, ya'ni uni dizayn qilishadi. Xo'p, yana bitta katta qiladigan ishlari bu, misol uchun siz oddiy mashina emas, misol uchun GM bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ularning albatta logotipi mavjud yoki mana Najot Ta'lim logotipi har bitta kompaniyaning yuzi bu logotip hisoblanadi. Aynan shu logotiplarni ham grafik dizayn yo'nalishidagi kasb egalari chizishadi va uni dizayn qilishadi. O'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Menimcha yaqin 10 yil ichida emas, bir yaqin 50-60 yil, balki 100 yil ichida bu kasb shunchaki rivojlanadiki, qaytanga tushib ketmaydi. Sababi SMM yo'nalishi bo'yicha ham hamma kompaniyalar dizayn tomonlama ham bir-biri bilan kuchli raqobat qilishyapti. Bunda o'z-o'zidan kelib chiqadiki, 10 yil yoki 10 yil demaylik, shuni kelinglar, 100 yil davomida tugamaydigan kasbligini bilganimizdan keyin bu kasbga kimlar kirishi kerak? Siz aynan bu kasbga o'sha tugamasligi yoki qanaqadir daromadi uchun emas, aynan shu sohaga qiziqqaningiz uchun kirishingizni biz tavsiya beramiz. Xo'p, bu savolga javob ola olgan bo'lsanglar, bundan biz faqatgina xursandmiz. Agarda sizlarda qanaqangidir savol bo'lsa yoki qiziqqan narsalar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz albatta javob beramiz, xudo xolasa. Sizlar bilan xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha. Najot Ta'lim.